Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin, sizlarni bugun o'zbek san'atida turmushidan ajrashgan yulduzlarimiz bilan tanishtiramiz. Videolarimiz ostiga bir dona like bosish orqali bizni qo'llab-quvvatlashingizni iltimos qilib so'raymiz. Agarda kanalimizda yangi bo'lsangiz, iltimos obuna bo'lish tugmasini bosishni unutmang. Sharof Muqimov va Sevinch Mo'minova juda shov-shuvli to'y qilishgan edi. Ularning Leyla ismli qizlari bor va hozirda ular birga yashashmaydi. Xonanda Ruxshona va Sanjar ularning ajralishiga Ruxshona rashk sabab bo'lganini ko'p bor ta'kidlagan. Nilufar Usmonova birinchi farzandi Said Azamxonning otasi bilan ajrashgan va xonanda keyin yana turmush qurib 4 nafar farzand ko'rgan. O'zbek san'atida yuksak marralarga erishgan Yulduz Usmonova, Nasiba Abdullayeva va Nilufar Rahmatovalar ham o'z vaqtida turmushidan ajrashgan. We'll be right back.